Ramazondagi saharlik yoki iftorliklarda tuxum yeyish mumkinmi? Maşallah. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Saharlikte ya iftarlikte, rozada, rozadan taşkarıda biror bir taomni yeyish mumkin yoki mumkin emas degan narsa dinde yok. Bu bid'at ve xurofatdan boshqa narsa emas. Dinimizde malum kunlarda mana taomni yeyish mumkin, malum kunlarda bunaqa taom yeyish mumkin emas degan masala yok. Alloh taolo nimani halol qilgan bo'lsa, halol qilgan narsani Ramazonning ichida ham yeyilaveradi, ya'ni saharlik ve iftorlikda, Ramazondan tashqaridagi boshqa oylarda ham yeyilaveradi. Jumladan tuxum. Ba'zi bir odamlarning tushunchasida go'yoki Ramazon oyi kirganda tuxum iste'mol qilish mumkin emas. Unday emas, bunday gap yo'q dinda, shariatda. Balki Ramazonda bemalol tuxum bilan saharlik qilsa ham bo'ladi. Tuxum pishirib, tuxumli mahsulotni iste'mol qilib iftorlik qilsa ham bo'ladi. Alloh taolo halol qilgan narsadan bemalol iste'mol qilgan bo'ladi. Chunki Alloh taolo Maida surasida ey iymon keltirganlar, Alloh taolo sizlarga halol qilib qo'ygan narsani harom qilib olmanglar o'zingizlarga degan. Mana shu masala, Alloh halol qilgan narsani harom qilib olmaslik shu savolni bergan odamlarga alohida ta'kidlanadi. Bunda bid'at va shariatga zid bo'lgan gaplarni gapirish durust bo'lmaydi, vallohu alam bissawob.